Bugun hammamizga yoqadigan xurasan булочка larni pishirishni ko'rsatib o'taman, lekin sizlardan boshda uzr so'rayman. Eng kerakli yerini kameraga olib bilmadim, imkonim bo'lmadi ayrim bir sabablarga ko'ra. Og'zaki aytib o'tishim kerak. Yarim litr sutga 5 qoshiq shakar solamiz, 1 qoshiq дрожжи solamiz, bir tuxum solamiz. Qo'limizga yopishar yopishmas bo'lgandan keyin xamirimizni ustuna shundan 50 gramm saryog'ni solib aralashtiramiz. Keyin yumshoq xamir qolgandan keyin bir sata issiq joy olib, o'rab bostirib qo'yamiz ajratish uchun. Bir satdan keyin xamirlarimizni olamizdan 5 zuvalaga bo'lamiz. Menda 5 zuvala chiqdi. Siz 6 zuvala tishingiz ham mumkin, kichkinaroq etib. Keyin hamma zuvalachalarimizni shundan birin-birin qo'lda yoyib chiqamiz. Yoyidan yog'ich ishlatmayman. Qo'limizda yoyib, xona haroratida erigan saryog'imizni ustuna surtib chiqamiz. Hamma xamirlarimizni ustma-ust taxlab, har bir qavatini saryog' surtamiz. 5 qavatini ham hammasini saryog' surtdim, lekin eng ustundagi qavatini saryog' surtmadim. Chunki yopishib qolishi mumkin. Keyin морозильник ka yarim sata qo'ydim. Xamirimiz qatgandan keyin yoyishimiz oson bo'lishi uchun холодильник ka tiqib olish kerak, bo'lmasa yoyib bo'lmaydi. Yarim soatdan keyin холодильник dan olib, shuning kichkina кусок larga bo'ldim. Menda bularni ichiga solish uchun 3 xil начинка m bor edi. Birsini kishmish, birsini murabbo soldim, birsini plitka shokolad soldim. 3 xil начинка ni aralashtirib, shu xamir bo'laklarimizni ichiga orasini hammasini solib chiqdim. Сгущенный молоко solishlaringiz ham mumkin, lekin сгущенный молоко ni yaxshisini tutsangizlar, ichida молоко lari erib oqib qolmaydi. Iloji boricha российский молоко dan foydalanishga harakat etinglar, lekin milter молоко si oqib qoladi ekan. Men o'zi boshimdan o'tgan, shuning uchun soldim. O'ralgan xurasanlarimizni yarim soat damanda ajratish uchun qo'yamiz. Yarim soatdan keyin duxovkaga tiqib beramiz. Shunda булочка laringiz shishib, xoshoy bo'lib chiqadi. Men birinchi eng tegi ko'zini qo'yaman, keyin shuning chala qizargandan keyin o'rta qismini o'tiraman. Shunda ikki tarafi ham dang qizaradi. O'rtalari ham yaxshi pishadi. Mana tiylarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Tiylari ham yaxshi pishgan. Endi o'rta qismini o'tirishimiz mumkin. Shunda usti ham yaxshi qizaradi. Yana булочка larimiz ham yarim soatga kamin tayyor bo'ldi. 25 minutda tayyor bo'ldi. 200 gradusda qo'ydim. Men hamma xurasanlarni ustuna bolni artib surtaman. Qiyom etib surtib yurasim kelmaydi, erinaman to'g'risi. Shuning uchun bolni o'zini artib, tayyor etib surtganim yaxshiroq, ham yaltiroq, xushroq bo'lib chiqadi. Yana kesib ko'rsataman. Ichlari ham воздушный bo'lib chiqqan, hamma narsasi pishgan, начинка lar ham pishgan, xamirlar ham pishgan. Ustuna bol surtib bo'lgandan keyin hamma issiq vaqtida стрейч o'rab qo'yaman. Shunda булочка larimiz yumshoqqina bo'lib turadi.